Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz.